Assalomu alaykum. Mana bizni tariximiz asosan 150 yildan beri dastlab Rossiya imperiyasi, keyinchalik Sovet ittifoqi tarixi va hatto hozirgi mustaqillik zamonaviy tariximiz ham afsuski juda ko'p tarixiy haqiqatlarni to'liq yoritmayapti. Va yorita olmagan ham, balki falsifikatsiya ham qilingandir. Mana shunday tarixlardan biri, ya'ni o'zlarining faqat g'alabalarini, faqat yuksalishlarini ko'rsatib, go'yoki bizni xalqlarni chalg'itib kelgan. Go'yoki Rossiya imperiyasi hech qachon umrida yengilmaganday, doimo faqat g'alabalar, kichik g'alabasini ham juda katta bo'rttirib yuborish va boshqa shunaqa tendensiyalar ko'p bo'lgan. Biz tarixiy o'sha haqiqatlarni oydinlashtirish uchun rostdan ham ularning hamma urushlari g'alabali bo'lganmi yo'qmi degan ma'noda o'sha Qirim urushi haqida bir kitob tayyorladik. Mana shu kitobni chop ettirmoqchimiz. Agar bizga homiylik qiladigan tadbirkorlar yoki hamkorlik qiladigan odamlar topilsa, nur ustiga ala nur bo'lardi. Albatta bu kitob manfaatli bo'ladi xalqimiz uchun. Ko'pchilik o'sha haqiqat, teran haqiqatlarni bilib olsa yomon bo'lmasdi. Mana hamkorlik qiladiganlarga ham masalan bu kitobdan tushadigan foyda ham teng, ya'ni ular qo'shgan hissaga qarab ulushini oladilar. Shuning uchun shunga chorlaymiz. Agar mana shu kitobga hamkorlik qiladiganlar bo'lsa, marhamat Nurbek G'afurovga bog'lansinlar. Men endi mana shu kitobimizdan bir parcha eng qiziqroq joylaridan bir ikkitasini o'qib bermoqchiman. Shunga qarab reaksiya bildirasizlar. Qirim urushi bu 0-chi jahon urushi ham deb ataladi. Ya'ni Rossiya tarixi ham hozir buni 0-chi jahon urushi deb bemalol ataydi. Mana shu kitobimizdan bizga, bizning tariximizga taalluqli joylari ham bor. Buni ham albatta kiritdik. Masalan, Qirim urushi boshlanishidan bir necha oy oldin Orenburg general gubernatori o'sha Perovskiy, graf Perovskiy Rossiya imperatori Nikolay I'ni ya'ni O'rta Osiyoga, Turkistonga yurishga chorlaydi. Ular Rossiya baribir bilib turgandi, katta eskalatsiya, katta konflikt kelib chiqishini. Ya'ni Yevropaning ulug' mamlakatlari Rossiyaga qarshi urush boshlanishi arafasida edi. Shuning uchun ular tezroq mana shu o'zlarining janubiy qanotlarini mustahkamlab olish maqsadida Qo'qon xonligiga tegishli ba'zi bir forpostlarni, ya'ni qalalarni tezroq egallashni maqsad qilgandilar. Perovskiy 1852 yildan Qo'qon xonligi hududlariga harbiy yurishni boshlaydi. Qo'qon xonligining shimoliy g'arbiy chegarasida joylashgan Oq masjid qalasi bo'lgan. Mashhur Oq masjid qalasi. Bu paytda Oq masjid qalasining begi, ya'ni hokimi Muhammad Yoqubbek ismli kishi bo'lgan. Fidoi sarkarda Rossiya imperiyasi qo'shinlarining Oq masjidga va keyingi yillardagi Qo'qon xonligiga bostirib kirishini oldindan bila olgan. Juda ham kuchli, tadbirli odam bo'lgan. 1847-1848 yillar Xiva xonligiga qarashli Jonxo'ja va Xo'ja Niyoz qalasi rus askarlari tomonidan zabt etilgan edi. Ko'rdingizmi, ular 1847-48 yillarda boshlab qo'ygandi allaqachon va bir necha qalalarni zabt etgandi. Muhammad Yoqubbek Xudoyorxondan, ya'ni Qo'qon xoni Xudoyorxondan Oq masjid mudofasini mustahkamlash uchun madad so'raydi, ya'ni yordam so'raydi. Ammo zarur yordam ololmaydi. Eslaringda bo'lsa, Abdulla Qodiriy hazratlari shu kitoblarida yozgandi. Xudoyorxon so'raydi. U yurtim necha kunlik yo'l deganda, 3 oylik yo'l desa, unaqa uzoq yurtim menga keragi yo'q deb aytgan. Zarur yordamni ololmagan Yoqubbek alal oqibat 1850 yil Qo'qon xonligiga qarashli Qo'shqo'rg'on, Kumushqo'rg'on va Chimqo'rg'on qalalarini ham rus askarlari tomonidan bosib olinganligini Yoqubbek ham eshitadi. Muhammad Yoqubbek yuqorida aytilgan qalalardan 1700 nafar askar to'plab jangga ham kirgan.
1851 yılı Sibir Kazaklarından terkip topkan zamanavi kurallangan askerler Toychibek kalasını vayron kılıp Mayor Engman başçılığındaki Okçabulok yakınındaki Muhammed Yakubbek laşkarları bilen toqnashgan. Yani Rus askerleri Muhammed Yakubbek bilen dastlab Okçabulok jangida toqnashgan. Dastlab Qo'qonliklar hamjihatlik bilen Rus askerlerini ancha qısıp koyadılar. Ammo qattiq o'q yomg'ir ostida ularning piyoda askarlari tarqalishga majbur bo'ladi. Faqat qo'qonliklarning otliqlarigina ruslarga qarshi hujumni davom ettirib, nayzabozlik jangiga kiradilar. O'zaro otishmalar to qorong'u tushguncha davom etadi. Rossiya imperiyasi qo'shinining general adyutanti Perovskiy Oq masjid qalasi haqida shunday deb qayd etgan ekan. Bu qala Qo'qon xonligida Sirdaryoning quyi oqimidagi eng muhim qalalardan hisoblanib, bir necha hujumlarni mardonavor qaytargan va yengilmasligi bilan shuhrat qozongan qaladir. Birinchi marta rus qo'shinlariga qarshi mardonavor jang qilgan Muhammad Yoqubbek o'zini yo'qotib qo'ymagan. U orqaga chekinib Oq masjid qalasini harbiy istiqomga aylantiradi. Rossiya imperiyasi qo'shinlari 1852 yilda polkovnik Blarenberg va graf Perovskiy boshchiligida Oq masjidga endi katta hujumni uyushtiradilar. Lekin bosqinchilar Oq masjid qalasini bir necha oy qamal qilib, oxiri mag'lub bo'ladilar. Mudofaachilar dushman hujumlarini mardonavor qaytarib, bosqinchilarni chekinishga majbur ham etishgan. Rossiya imperiyasi qo'shinlari 1 yillik tayyorgarlikdan keyin 1853 yilning yozida 17 ta zambarak, 300 ta navkar zamonaviy qurollangan askarlari bilan Oq masjidni yana qamal qiladilar. Tarixiy hujjatlardan ayon bo'lishicha 1853 yilda Oq masjid qalasi himoyachilari 300 kishigina bo'lgan. Shunday bo'lishiga qaramasdan qala himoyachilarini 100 tasini otliqlar tashkil qilgan ekan o'sha paytda. Qala himoyachilari ixtiyorida bir oyga yetadigan oziq-ovqat zaxirasi bo'lgan xolos. Qo'qon va Toshkentda yasalgan 3 ta to'p va 20 ga yaqin eskirgan qala to'plari bo'lgan. Hatto 25 ta ham chiqmagan zambaraklari. Qala devorlariga hujum qiluvchilarning ustiga tashlash uchun og'ir g'ulalar osilgan. Mudofadagi yigitlarimiz oxirgi qonlari qolguncha kurashadilar. Oq masjid rus askarlari tomonidan bosib olingach, Qo'qon xonligi va Rossiya o'rtasidagi munosabatlar endi keskinlashib ketadi. Ruslarning Oq masjidga qilgan 1852 yilgi muvaffaqiyatsiz hujumi vaqtida u yerdan Muhammad Yoqubbek qo'mondonlik qilgan edi. Bir yildan so'ng 1853 yildagina rus qo'shinlari Oq masjid qalasini egallashga muvaffaq bo'ladilar. Shunda savol tug'iladi. Sarkarda Yoqubbek Oq masjid mudofaasida mag'lubiyatga uchrab qalani dushmanga topshirganmi yoki yo'qmi? Sarkarda boshchiligidagi himoyachilar dushman hujumlarini mardonavor qaytarib, bosqinchilarni chekinishga majbur etib turgan bir paytda, ya'ni 1852 yilning 9-oktyabrida Toshkent va Qo'qonda mashum qipchoqlar qirg'ini yuz bergan. Bu voqea qipchoq qiziga uylangan Muhammad Yoqubbek faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgan. Eng ta'assuflisi, xonlikdagi ichki siyosiy talatoplar natijasida asosiy masala tashqi dushman xavfi va yurt mudofaasi masalasi deyarli e'tiborsiz qoldirilgan edi. Bu haqda o'tgan kunlar asarida muallif Yusufbek Hoji tilidan shunday yoziladi. Birodarlar, urush ichimizdan chiqadirgan fitna fasodni kutib, darbozamiz tegida qor to'kib yotibdi. Shunday mahshar kabi bir kunda biz shin yovg'a beradirgan kuchimizni o'z qo'limiz bilan o'ldirsak, sen falonsan deb qirilsak, holimiz ne bo'ladi? Siz o'z qipchog'ingiz uchun qabr qazigan fursatda sizga ikkinchilar tobut chopadilar. Biz qipchoqqa qilich ko'targanda o'rus bizga top o'qlaydir, deydi Abdulla Qodiriy Yusufbek Hoji tilidan. Ana shunday murakkab bir vaziyatda Toshkent hokimi Nur Muhammad Qushbegi Muhammad Yoqubbekni Toshkentga chaqirtirib olib, o'ziga botir boshi qilib tayinlagan edi. Shuning uchun ruslar Oq masjidni egallashi oson kechgan.